Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselam ala Resulillah. Savol. Hayvonlarni hozirgi kunda mana ularni qotirib qo'yishadi. Jismlarini, ya'ni ularni ichiga biror narsa tiqib, hayvonni o'ldirib, uni uyga bir haykaldek qilib osib qo'yadi. Qushlarmi yoki yovvoyi hayvonlar, shunga o'xshagan narsalar. Shu narsa joizmi debdilar. Endi bu narsani arab tilida tahnid deyiladi. Hayvonlarda, ya'ni go'yoki mumiyolab qotirib qo'yish. Qushlarda masalan. Bu narsada hayvonlarni ikkiga bo'linishligiga qarab hukm o'zgaradi. Birinchi turdagi hayvonlar mutlaqo o'ldirilishligi aslida foydasiz bo'lgan hayvonlar. Ularni faqat shu ish uchun o'ldirib yoki ularni olib chiqib sotishlik, mana bu narsa harom bo'ladi. Masalan, yovvoyi hayvonlardan yeyish mumkin bo'lmagan bo'rilar, sherlar, yo'lbars, qoplon degan unaqa hayvonlar. Bu yeyish harom bo'lgan hayvonlar. Ularni ov qilganda inson yeyolmaydi baribir. Nima qiladi? Quruq mana shunaqa narsalarga foydalanadi. Bu narsa keyin nojoiz bo'ladi. Chunki harom narsani sotish shariatda mumkin emas. U harommi hayvon, uni sotilmaydi. Siz qayerdan olasiz uni? Roji yo'q, sotib olasiz uni. Sotib olganingizdan keyin harom narsani sotib olgan bo'lib qolasiz. Haromga pul sarflagan bo'lib qolasiz. Bu harom bo'ladi. Halol hayvonlarni qilsangiz, mana bu joiz bo'ladi. Uni ham shartlari bor, hozir aytamiz. Halol hayvonlar masalan qushni qilyapsiz. Yirtqich qushlar emas, oddiy qushlar yoki kiyiklar, ohular ana shunaqa yangi hayvonlarni qilyapsiz. Ovlash, yeyish halol bo'lgan, sotish halol bo'lgan hayvonlarni. Mana bularni olib kelib uyga shunaqa qilishlik joiz. Buni ham aslida joiz deb mutlaq aytganim yo'q men. Shartlari bor. Birinchidan bu molni zoya qilish bo'lmaslik kerak. Ya'ni shuni kim necha million so'mga sotib olib uyga olib kelib qo'yib osib odam molini zoya qilib bu narsaga ishlatmaslik kerak pulni. Naha nabiyusam an idoatil mal. Rasululloh sallam molni zoya qilishdan qaytarganlar. Bunaqangi befoyda narsaga ishlatishdi. Nima foyda bor bundan yani? Foyda yo'q. Shuni ham hattoki Ibn Boz harom degan. Rahimalloh. Nega? Chunki bu narsa uyga haykal qo'yish bilan barobar degan. Haykal qo'yishdan qaytarilgan. Bu haykal bu degan. Lekin Ibn Usaymin aytganlarki, bu joiz degan, haykalga kirmaydi degan. Halol yuqoridagi suratda bo'lsa. Nega? Chunki bu haykal odam yasaydi haykalda. Bu esa Allohning yaratgan mahluqi bu o'zi. Hech kim yasagani yo'q uni. Yani ko'rib turibsizki, hattoki shunda ham ixtilof bor. Shuning uchun bu narsalar aslida quruq ziynat, insonga bir foydasi yo'q narsa qilinmagani yaxshi bo'ladi. Vallohu alam.